Prezidentimizdan iltimos qilaman. Biz O'zbekistonga bora olmayapmiz. Xalq nima qilsin endi? O'zbekiston hukumati tomonidan joriy 2020-yilning 1-yanvaridan olib kirilayotgan yuk uchun joriy qilingan bosh to'lovlardan, ayniqsa O'zbekistonga yuk va yo'lovchilarni tashiyotgan haydovchilar noroziligi kuchaydi. Hukumat qaroriga ko'ra, to'lov stavkasi 1 kilo uchun 3 dollardan kam bo'lmagan miqdorda belgilandi. Yangi tartibni bekor qilishni va eski qoidalarni tiklashni so'rab chiqqan bir guruh o'zbekistonlik haydovchi Moskva mavzelaridan birida yig'ildi. O'z talablari bilan O'zbekiston prezidenti va hukumatga ozodlik orqali murojaat qilgan shoferlar nochor ahvolda qolganini gapirdi. Xalq nima qilsin endi? Nima? Besh bil qoldi. O'g'illi qismmi yo'q, buning boshqa nimaga qo'shilib ketsinmi? Biz O'zbekistonga bora olmayapmiz. Chunki mana yerda rostomoshka kilogrammi 3 dollarga chiqargandan keyin, 3 dollarga chiqargandan keyin klientlardan oddiy o'sha O'zbekiston fuqarolaridan yuk ola olmayapmiz. Biz olgan narximizni borib tamojniga berishga to'g'ri kelyapti-da. Meni maqsadim shu ukalarimizga o'zimizni xalqqa yengillik kiritish. Ozodlik O'zbekistonga kirish bojxona postlarida kilometrlab navbatlar yuzaga chiqishiga sabab bo'layotgani borasida xabar bergandi. Mehnat muhojirlari 1-yanvargacha 4 million so'm boj solingan mollar uchun o'zbek bojxonachilari hozirda 80 million so'm talab qilmoqda deydi. Rossiyadan arzonga sotib olingan va O'zbekistonga oilasiga migrantlar yuborayotgan eski buyumlar uchun kilosi 3 dollarlik boj joriy qilinishi ortidan O'zbekiston bo'yicha 10 minglab Rossiyaga qatnab kelgan kirakashning ishsiz qolgani aytiladi. Ko'pchilik ishsiz qolgan, o'sha tushib turgan pul ham tushmayapti davlatga. Davlatga ham tushmayapti. Juda ko'p insonlar mana shu Rossiyaga qatnab, shu taksistlik orqasidan oilasini boqyapti. Hammamiz ham oila boqamiz, bola chaqa boqamiz. Bizda hech qanaqa nimamiz yo'q. Endi aslan mana shu yerdan ishlayotgan ham yurtdoshlarimiz endi uyga sovg'a salom jo'natadi, mayda chuzalar jo'natadi. Endi yaxshi niyat bilan uzoqda yurishadi, bola chaqasini sog'inadi. Biz endi shuni olib O'zbekistonga eson-omon yetkazib beramiz shu yo'lda. Ta'kidlash joizki, 2019-yil 23-oktyabr kuni jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan bu qaror loyihasi aholining keskin e'tirozini keltirib chiqarganiga qaramasdan 7-noyabr kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev uni imzolagan edi. Prezidentimizga murojaatimiz oddiy shoferlar iltimos qilamiz shu nimani bosh pulini olib tashlashni xohlardik. Chunki biz o'zbekistonligimiz O'zbekiston pasportidamiz, vatanimizni yaxshi ko'ramiz, vatanimiz uchun jonimizni beramiz kerak bo'lsa.